Har bir inson o'z hayoti davomida turli muvaffaqiyatsizliklarga uchraydi. Va tabiiyki, hammamizni o'zimizni xuddi yer markazida his qilamiz. Masalan, omadimizni kelsa, o'zimizni dunyodagi eng baxtli deb hisoblaymiz, his qilamiz. Agarda muvaffaqiyatsizlikka uchrasak ham, o'zimizni dunyodagi eng omadsiz odam deb his qilamiz. Lekin bilasizmi? Agar da solishtiradigan bo'lsak, dunyoda rostdan ham maksimal tarzda omadsiz bitta odam bor. U haqida xossilarga aytib beraman. Ushbu insonning ismi, mana narsani yetib tashladim, bo'lmasa nafas olmayapman. Ushbu insonning ismi Tsutomu Yamaguchi, Yaponiyadagi odam va u Mitsubishi Heavy Industries'da ishlar edi. Va Hiroshima shahrida bomba portlagan paytda AQSh davlati bombani tushirganda Yaponiyaga u ishxonasidan 1 kilometr uzoqlikda edi. Va aytishi bo'yicha ana shu uzoqlikdan u portlash yerini ko'rgan va portlash to'lqinini sezgan o'zida. Shunga qaramay u juda katta jarohat ko'rmagan, quloqlari va ko'zlari jarohat ko'rgan va undan tashqari kuygan bir nechta joyi. Yamaguchi ana shu jarohatlar bilan birgalikda 1 soat Nagasakiga yo'l olgan. U o'sha yerda edi. Va borib oilasiga shu narsani aytib bergan, sal pal davolanishni boshlagan paytda 3 kun o'tib Nagasakiga ham 9-avgust kuni yadro bombasi tushgan. Mana shuni haqiqiy omadsizlik desa bo'ladi. Va agar dunyoda urushlar davom etsa va holat yomonlashib kelaversa, kimdir mana shu yadro bombani yana bir marta tarixda ishlatishi mumkin. Bu esa nafaqat armiyani, hattoki tinch aholini ham albatta yo'q qilib tashlaydi. Shaxsan men buni juda ham xohlamagan bo'lardim, chunki mana mashin maskada o'tirish qanchalik qiyinligini tasavvur qila olmaysizlar. Men zo'r qilib nafas olaman va o'ylaymanki, hammamizning uyimizda bu narsa yo'q. Birinchidan, ikkinchidan, bor bo'lsa ham buni kiyish uchun ancha vaqt kerak. Uchinchidan, kiyganingiz bilan ham agarda portlash zonasiga yaqin bo'lsangiz, bu sizni baribir qutqarib qolmaydi. Shuning men shaxsiy fikrim bo'yicha dunyoning butun aholisi patsifizmga sig'inishi kerak. Ya'ni qayerda bo'lmasangiz ham urushlarni yomon ko'rishingiz kerak va urush bo'lishini qoqlamasligingiz kerak va qo'llab-quvvatlash ham yaxshi emas istalgan urush. Bundan tashqari esa umid qilamanki, biz bomba deb emas, havo kirlanishi deb ham mana shunaqa holatga tushib qolmaymiz va mana shunaqa kostyumlarni kiyib yurgani majbur bo'lmaymiz. Havo yaxshilanishi uchun esa biz aholi sifatida mana shu masalaga e'tiborli bo'lishimiz kerak. Ya'ni ilojisi bor bo'lsa, avtomobillarda yurmay, pishqonda yurib, tabiatni kirlantirmasligimiz ham kerak. Yuramiz bo'lmasa mana shunaqa, bu azob ekan bunaqa maskada yurish. Hozir 15 minut gapirdim, qiynalib ketdim. Yechib tashlayman hozir. Tushunib bo'lganingizday, biz bugun atom bombasi va atom energiyasi qanaqa ishlash haqida gaplashamiz. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadullo Abdullayevman, Faris Bos. Bilasizmi, lekin atom energiyasini qo'rqinchli taraflarini aytib berishdan oldin uni foydali taraflarini ham yoritib ketmoqchiman. Masalan, yaqinda mana shu atom energiyasi deb siz telefonlaringizni umuman quvvatlantirmaysiz. Ya'ni zaryadkasi umuman o'chmaydi. Chunki Xitoyda yaqinda mana bunday tanga o'lchamidagi radio nukleidli batareyani ishlab chiqarishdi. U 50 yil davomida ishlab beradi va siz
mana shu paytda, mana shu vaqt davomida telefoningizni bir marta ham quvvatlantirishingizga to'g'ri kelmaydi. Va ana shu kundan boshlab mana bunday holat ro'y berdi. Faris qo'ng'iroq qilib qoldi. Telefonni ko'tarsam, "Alo Sadi, Maldivga qolib ketdim. Hisoblagan pullarim hammasi tugadi. Xullas, menga pul kerak." Va shu payt men Farizga aytdim. Mayqir. Xo'p, xavotirma birinchidan. Hammasi joyida bo'ladi. O'zim hozir pul yubora olmayman, chunki yo'q, hali kelmadi pul. Lekin sen TBC dan garovsiz, kafilsiz va hujjatlarsiz onlayn ko'rinishda 50 million so'mni kreditga olsang bo'ladi. Nima? Rostanam hech qanaqa kafilsiz va hujjatsiz kredit olish mumkinmi? Va shundan keyin yana bitta narsani qo'shib ketdim. Va qara, men hozir TBC bilan gaplashib qo'yganman. Agarda sen TBC dan kreditni birinchi marta olayotgan bo'lsang, ro'yxatdan o'tgandan keyin birinchi 24 soat ichida TBC Friends bo'limiga kirasan-da, 3 million so'mga kredit olayotgan paytingda Techno-H1 promokodini terasan. Ana o'shanda bank senga mukofot ko'rinishida 50 ming so'mni beradi mandan. Faris TBC bilan bo'lgan munosabatlarimga hayron qoldi. Mumkin bo'lmaganimga shunchalik yaqinlasha oldingmi TBC bilan? Shunaqamiz. Faqat qara, buni fevral oxirigacha ishlatsang bo'ladi. Agarda mabodo Maldivda fevral oxirigacha qolib ketadigan bo'lsang, bemalol ishlatavergin. Lekin fevral oxirigacha mukofotni olgan ulgurgin. Shu payt Faris telefonni qo'ydi va xotirjam bo'ldi va men undan oxirida bitta iltimos qildim. Sen hozirda kredit ko'rinishida olgan pullaringni jamoamizning boshqa a'zolari oylik deb o'ylashmasin. Bo'lmasa hammaligisi oylik o'gani kelishadi. Hozir esa pul yo'q degan edim. Ammo oylikni qachon berasiz? Faris berib, Farisga berib, men tushunmayapman. Oylikni Lekin shoshmanglar, hali integratsiya tugamadi. Tugashdan oldin yana bir marta sizlarni instruktaj qilmoqchiman. Demak, qarang, TBC ilovasini yuklab olasiz, undan keyin TBC ilovasida ro'yxatdan o'tasiz va TBC Friends bo'limida ro'yxatdan o'tganingizdan keyin 24 soat ichida Techno-H1 promokodini kiritasiz. Ana shundan keyin agarda 3 million so'm yoki undan ortiq summaga kredit olsangiz, bank sizga meni nomimdan mukofot berishadi. Ana endi tugadi. Va mana shuning hammasi mittigina atomlar deb. Va mana shu mittigina atomlar odamlarning hayotini yengillatib berishi mumkin, lekin shu bilan birgalikda ularning hayotini tamom qilib qo'yish ham mumkin. Masalan, Yaponiyaga tashlangan ana shu ikkita atom bombasi deb 214 ming kishi o'lib ketgan. Lekin mana shu atom energiyasi qanday ishlashini tushuntirib berishimdan oldin keling biroz tarixga nazar tashlasak. Xo'sh, o'zi odamlarga nega atom bombasi kerak bo'lib qoldi va nima maqsadlarda uni chiqarishgan? Bilamizki, 2-chi jahon urushi paytida qurollanish poygasi avj olgan. Ya'ni qaysi davlat birinchi bo'lib mana shu super qurolni yaratsa, bo'ldi, demak, urushda yutib bo'lgan bo'lar edi. Ammo Yaponiyaga ana shu bomba tashlangan sanaga ahamiyat bersak, u paytda Germaniya allaqachon taslim bo'lgan edi. Gap shundaki, Germaniya taslim bo'lgandan keyin Yaponiya urushni to'xtatmagan baribir. O'z frontida, ya'ni Yaponiya tarafida urushni davom ettirgan. Va ana o'sha payt AQSh davlati Yaponiyani qo'rqitib qo'yish uchun va kuchni ko'rsatish uchun mana shu ikkita bombani Hiroshima va Nagasakiga tashlab yuborgan. Ular mana shu harakat bilan tinch aholini ham qirib yuborishini bilib turishgan, ammo mana shu aholini qirib yuborsak, qolganlari tirik qoladi va juda ham katta miqdordagi, bunga nisbatan katta miqdordagi boshqa tinch aholini saqlab qolamiz deb o'zini oqlab, baribir mana shu bombalarni tashlashgan. Va natijada Yaponiya rostdan ham atom bombasini kuchini ko'rib, darrov taslim bo'lgan. O'zi atom bombasining yaratilish tarixi 20 asrning eng muhim voqealaridan biridir. Bu jarayon o'zi 1930-yilda olib borilayotgan ilmiy tadqiqotlar va 2-chi jahon urushidagi harbiy loyihalar deb amalga oshirilgan. Ya'ni olimlar o'sha paytlarda atom agarda bo'linsa, bo'lingan paytida o'zining ichidan juda ham katta energiyani ajratishini aniqlab qolishgan va harbiylar ham mana shu narsani harbiy yo'nalishda ishlatish mumkin ekanligini tushunishgandan keyin darrov mana shu loyihalarni moliyalashtirishni boshlashgan. Ya'ni energiya bu nima? Energiya bu issiqlik va ana shu issiqlikni portlash ko'rinishida ishlatish mumkin. O'zi 1930-yilda juda ham ko'p mana shu fizikaviy kashfiyotlar yuz berdi. Masalan, 1938-yilda germaniyalik olimlar Otto Hahn va Fritz Strassmann agarda uranni atomiga neytron urilsa, u bombardimon bo'lib juda ham katta energiya ajratishini
kuzatishgan. Bu kashfiyotni yadroviy parchalanish deb atab qo'yishdi-keyin. Va u payt hali 2-jahon urushi boshlanmagan edi. Shuning uchun masalan, Germaniyada joylashgan olimlar bu kashfiyot qilishsa, bemalol boshqa davlatlarning olimlari bilan bo'lisha vergan. Lekin 2-jahon urushi boshlanganda va Gitler ko'pchilik olimlarga va yahudiylarga bosim o'tkazishni boshlaganda, ko'pchilik olimlar AQShga ko'chib ketgan va mana shu atom bombasi loyihasini yarata oladigan olimlar ko'pchiligi AQShda bo'lib qolgan. Chunki u yerda erkinlik ko'proq edi. Va aynan mana shu davrda ana shu mashhur kino Oppenheimer kinosida ro'y berayotgan holatlar hayotda ham ro'y bergan. Ya'ni Robert Oppenheimer ana shu payt AQSh, Buyuk Britaniya va Kanadadan moliyalashtirilgan va boshlangan Manhattan loyihasiga rahbarlik qilgan. Loyihaning maqsadi mana shu ishlaydigan atom bombasini yaratish edi. Robert Oppenheimer rahbarligida boshqa olimlar bo'lgan va ular birgalikda mana shu uran va plutoniy orqali qanaq qilib mega portlashni amalga oshira oladigan bombani yaratish mumkinligini ustida bosh qotirib o'tirishgan. Loyihada 2 xil bomba ishlandi. Birinchisi Little Boy, ya'ni kichik bola deb nomlangan uran bombasi edi. Uning ishlashi uran 235 yadrosining neytronlar bilan bombardimon qilinishi orqali amalga oshirilar edi. Bu esa zanjirli yadroviy reaksiyani keltirib chiqadi. Ikkinchisi Fatman, ya'ni semiz odam deb nomlangan plutoniy bombasi edi. U plutoniy 239 dan foydalanadi va imploziya usuli bilan ishlaydi. Ya'ni portlovchi moddalar yordamida plutoniy yadrosini zichlashtirib, kritik massaga yetkazadi. Endi tushunarli tildi. Qanaq qilib bu narsalar, qanaq qilib uran portlaydi, qanaq qilib plutoniy portlaydi, qanaq qilib mana shu yadroviy reaksiya ro'y beradi. Tushunarli tilda endi tushuntiramiz. Boshda mana yuzaki ma'lumot beramandek, keyin mana shu ma'lumotni asoslab beraman. Qarang, uran elementining yadrosi unga agarda neytron kelib urilsa, u parchalanishni boshlaydi, ya'ni bo'linib ketadi. Va ana shu bo'lingan paytida aytganimdek issiqlik ajraladi. Takoy mini portlash va u ajralib mini portlashni sodir etganda, uning ichidan boshqa neytronlar yana ajralib chiqadi. Endi tasavvur qiling. Agarda juda ham ko'p uran atomlari joylashgan bo'lsa-da, bittasi mana shunaqa qilib portlasa, uning ichidan yana neytronlar ajralib chiqsa, ana shu neytronlar boshqa uran atomlariga uriladi va ana shu boshqa uran atomlari bilan atomlari ham ajralishni boshlaydi, mini portlashlarni sodir qiladi va zanjirli yadroviy reaksiya ko'rinishda ular mana shunaqasi portlab ketaveradi. Ya'ni bittadan boshlanadi, ko'p uran atomlari portlab ketaveradi, ajralib ketaveradi va issiqlik, juda ham ko'p issiqlik va energiya ajralgani uchun katta portlash ro'y beradi. Endi solishtirib ko'rishingiz uchun uran elementining 1 gram atomi ajralgan paytida ajratadigan energiyasining miqdori bu 23 megavatt soat va 1 tonna ko'mirning ajratadigan energiyasi atigi 2 megavatt soat. Solishtira oldingizmi? 1 gram uran va 1 tonna ko'mir. Manba 23 megavatt soat, manba 2 megavatt soat. Endi tasavvur qiling. Mana shu uran atomining 1 grami emas, qanaqadir kattaroq miqdori agarda parchalanishni boshlasa, qanaqa kattalikdagi issiqlik energiyasi ajralishni boshlaydi va portlash ro'y beradi. Misol tariqasida ana shu uran elementining 1 gramini ajratadigan energiyasi u bir uyni 2 yil davomida ta'minlab tura oladi elektr energiya bilan va masalan elektromobilni 200 marta zaryad qilib bera oladi. Endi mana shu narsalar qanaqa qilib ro'y beradi, qanaqa qilib ishlaydi va nega unaqaligini hozir tushuntirib beraman. Mana qarang, Mendeleyev jadvalida jami 118 ta element bor hozircha va ular og'irligi bo'yicha joylashtirilgan. Masalan, Mendeleyev jadvalida element qanchalik uzoq joylashgan bo'lsa, u demak shuncha og'ir bo'ladi. Va element o'zi qancha og'irroq bo'lsa, uning ichida shuncha ko'p proton va neytronlar bo'ladi. Hamma elementlarning ichida proton va neytronlar bor. Tasavvur qilaylik, bizda massasi 1ga teng bo'lgan vodorod bor. Bu degani uning ichida bitta proton va bitta neytron bor degani. Agarda mana shu vodorod atomiga yana 3ta vodorod atomini qo'ysak, natijada geliy atomi hosil bo'ladi. Ya'ni biz atomlarga proton va neytronlarni qo'shish jarayonida Mendeleyev jadvalidagi har xil elementlarni chiqarib olishimiz mumkin. Ya'ni agarda yetarli quvvatimiz bor bo'lganda edi, biz mana shu vodorod atomidan protonlarni, neytronlarni aralashtirib qo'shib
oltin hosil qilishimiz mumkin bo'lar edi. Lekin bunaqa jarayon uchun yulduzlarning energiyasi kerak bo'ladi. Ya'ni atomlarni proton va neytronlar bilan birlashtirish uchun. Shunaqa darajada birlashtirish uchun. O'zim mana shu atom yadrolarining protonlar va neytronlarga bir-biriga qo'shilib aralashgani uchun atrofimizdagi o'zi barcha narsa paydo bo'lgan. Ya'ni barcha narsa paydo bo'lishining yo'li bu. Chunki tushunib bo'lganingizdek, mana vodorod boshqa proton va neytronlar bilan aralashganda Mendeleyev jadvalidagi boshqa elementlar paydo bo'lishni boshlagan, chunki ularning protonlari va neytronlari o'zgargan va shu deb Yer o'zi Mendeleyev tablitsasidan iborat-ku, Yerdagi hamma narsa va shu deb mana shu narsalar paydo bo'lib planetalar, sayyoralar, yulduzlar va yer sayyorasi paydo bo'lgan. Endi yana bitta narsani tushunib olishimiz kerak. Moddalarga massani neytronlar qo'shib beradi o'zi. Agar modda ichida mana shu protonlar soni o'zgarmasa, ammo neytronlar soni ko'paysa yoki kamaysa, ana shu elementning faqatgina massasi o'zgaradi, biroq u o'sha elementligicha qoladi. Ya'ni vodorodda protonlar soni o'zgarmasdan faqat neytronlar ko'paysa, u vodorod bo'lib qolaveradi, faqat massasi o'zgaradi. Agarda protonlar soni ham ko'payganda edi, u boshqa elementga aylanib ketishi mumkin bo'lgan bo'lardi. Xullas, agarda elementning atomi ichida proton soni o'zgarmasa va neytronlar soni o'zgarsa, mana shu element atomi izotop deb ataladi. Mana shu ko'payish va kamayishlar jarayoni esa yadroviy reaksiya deb ataladi. Xullas, mana shu reaksiyalarni biz tushunib bo'lganimizdan so'ng, endi aynan mana shu yadroviy bomba portlash uchun nega uran elementi ishlatilishini ko'rib chiqsak bo'ladi. Uran o'zi Mendeleyev jadvalida eng og'ir elementlardan biridir. Ya'ni uran 238. Nega aynan uran 238 deb ataladi deb so'rasangiz, chunki uran 238 ichida 92 ta proton bor va 146 ta neytron bor. Jami 238. Shuning uchun uran 238 deb ataladi u. Endi ko'rib turibsiz-ku, uranning ichida protonlar va neytronlar soni teng emasligini, ya'ni optimallashtirilmagan emasligini. Xullas, elementning ichida mana shu neytronlar va protonlar soni qanchalik har xil bo'lsa va optimallashtirilmagan bo'lsa, u element shunchalik stabillashtirilmagan bo'ladi. Ya'ni yadroviy reaksiya uchun uni ishlatish eng qulay. Va yana bir marta eslatib o'taman. Mana shu portlashlar atom bo'lingandan kelib chiqadi. Ya'ni atom bo'linganda uni o'rtasidan ichidan energiya, issiqlik ajralib chiqadi va mana shu issiqlik portlashga teng. Va qancha ko'p atomlar mana shunaqa ajralsa, portlash shuncha katta bo'ladi va shuncha ko'p energiya ajraladi. Va atom mana shunda bo'linib portlash, ya'ni energiya ajralishi uchun element maksimal tarzda stabillashtirilmagan bo'lishi kerak. Shuning uchun uran 238 ishlatilinadi. Lekin hozir gapimga to'g'ri kelib qolmasligi mumkin, lekin to'g'ri tushunasizlar. Aniq bo'lib qoldiki, bir payt uran 238 kerakli darajada stabillashmagan emas, ammo uran 235 juda ham stabillashmagan ekan. Va dunyoda uranning to'plamlarining ichida 99% mana shu uran 238, ya'ni portlash uchun uni ishlatishmaydi, ammo 1% uran 235 ni tashkil qiladi. Uran 235 ning qiziq tarafi shundaki, unga qo'shimcha bitta neytron uchib kelsa, u darrov uran 236 ga aylanib, ikkita elementga bo'lib ketishni boshlaydi. Bariy va kriptonga bo'linib ketadi. Shu payt juda ham katta energiya ajraladi. Issiqlik va to'lqin ko'rinishda energiya ajralib ketadi. Va mana shu ajralish jarayonida energiyadan tashqari yana boshqa neytronlar ajralib chiqadi, sachrab ketadi atrofga. Endi tasavvur qiling, agarda bitta uran 235 atomi emas, bizda ko'p miqdorda mana shu uran 235 atomlari bor bo'lsa, bir donasiga neytron yo'naltiriladi, u ajraladi, energiya ajratadi va ichidan yana boshqa neytronlarni sachratadi, to'g'rimi? Ana shu sachragan neytronlar boshqa uran 235 atomlarga tegadi, ular ham ajralishni boshlaydi va ularning ichidan ham boshqa neytronlar ajralib chiqadi. Natijada mana shunaqa zanjir ro'y beradi. Bitta dona uran 235 atomi ajralgani uchun boshqalar ham tutututututuv bo'lib ajralib ketadi va natijada juda ham katta miqdordagi energiya chiqib keladi tashqariga va portlash ro'y beradi. Eslatib o'taman, 1 gram uran atomidan 23 megavatt soat energiya ajraladi.
1 tonna ko'mirdan esa atigi 2 megavat soat energiya ajraladi. Xullas, atom bombasi qanday ishlashini tushunib oldingiz. Hozir esa atom energiyasini mana shuncha energiya ajratar ekan deysizlar. Buni portlash uchun emas, portlatish uchun emas. Buni foydali yo'lda ishlatsak bo'ladimi? Albatta bo'ladi va shuning uchun atom stantsiyalari ham mavjud. Ular ham mana shu atomlar ajralgan paytida chiqadigan energiyani ishlatib bizga mana elektr energiya beradi va hokazoni beradi. Qisqasiga AESlar deyiladi atom stantsiyalari va boshqa turdagi energiya ishlab chiqaradigan stantsiyalarga qaraganda ular ancha samarali hisoblanadi. Keling, ularni ham ishlashini ko'rib chiqamiz. Yadro reaktorida uran yoki plutoniy kabi og'ir elementlar atomlarning bo'linishining boshqariladigan zanjirli reaksiyasi sodir bo'ladi. Bunday holda ko'p miqdorda issiqlik chiqariladi, tushunib bo'lganingizdek, va bu sovutish suvi deb ataladigan maxsus moddaga o'tkaziladi tarqab ketmasligi uchun. Chunki agarda sovuq suv ishlatilmasa, ya'ni sovuq suv deganda haqiqiy suv aytmayapman, bu gaz yoki suyuq metal bo'lishi mumkin. Agarda mana shu narsa ishlatilmasa, bo'lmasa energiya ko'payib ketadi va portlash ro'y beradi. Chernobilga o'xshab. Sovutish moslamasi bug' generatoridagi suvni isitadi. Uni bug'ga aylantiradi keyin. Bug' turbinani aylantiradi. Ana shu turbina esa elektr energiyasini ishlab chiqaradigan generatorga ulangan bo'ladi. Keyin ishlab chiqarilgan elektr energiya elektr tarmog'iga kiradi va iste'molchilarga yetib boradi. Sovutilgan sovutish suvi qayta isitish uchun reaktorga qaytariladi. O'zingiz bilasizlar, agarda shu sovutish suvi isib ketsa, u bug'ga aylanib ketadi, to'g'rimi? Mana shu bug' turbinani aylantirib bo'lgandan keyin va mana shu turbina energiya berib bo'lgandan keyin bu bug' qayerdir chiqib ketmaydi, u isrof bo'lmaydi. U boshdan yana suvga aylanish uchun kondensatsiya jarayonini o'tadi. Ya'ni kondensatlar orqali mana shu bug' yana sovutiladi va sovutilgan paytda tomchi-tomchi bo'lib yana suvga aylanishni boshlaydi va o'sha yadroni sovutish uchun yana boshda suv ko'rinishida qaytariladi. Shunaqasiga atom stantsiyasidan energiya ajratilish jarayoni yopiladi. Ya'ni xulosa qilamiz. Uran yoki plutoniy atomlari ajraladi, shu deb energiyani ajratadi va suvni isitadi. Suv bug'ga aylanadi va turbinalarni aylantiradi. Aylangan turbinalar elektr energiyani ishlab chiqaradi. Keyin bug'ga aylanib ketgan mana shu sovutish suvi boshdan kondensatsiya orqali yana suvga aylanadi va atom reaktoriga qaytib keladi. U yerda u mana shu qizib ketayotgan ajralishdan qizib ketayotgan atomlarni yana sovutishi boshlaydi, yana bug'ga aylanadi. Ammo agarda AESdan to'g'ri foydalanilmasa, ya'ni aytmoqchimanki, u doimo nazorat qilinib turmasa, qandaydir kichik xato tufayli ham u portlab ketishi mumkin. Aytganimdek, buni aynan shunaqa holatni biz Chernobilda ko'rganmiz. Aytgancha, davom etishimdan oldin videoga like bosib, u bilan bo'lishib qo'yib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin, chunki ahamiyat bersak, bizani ko'rayotgan odamlar 70% obuna bo'lmagan kanalga, ya'ni aslida auditoriyamiz juda ham katta, shunchaki obuna bo'lmagan odamlar. Rivojlanishimiz uchun yordam beringlar, yordamingiz shu faqat obuna bo'lish, like bosish va izoh yozish. Agarda yordam bersangiz, kanalimiz rivojlanib yurib ketaveradi va biz boshqa videolarni olishga resurslarimiz bo'ladi va motivatsiyamiz bo'ladi. Rahmat. Endi qarang, mana shu atom bombalari va atom stantsiyalari agarda portlab ketsa, muhitga radiatsiya tarqaladi. Radiatsiya nimaligini endi ko'rib chiqamiz. Radiatsiya atom yadrolaridan chiqadigan energiya zarralaridir. U tabiiy va sunniy manbalardan kelib chiqishi mumkin. Tabiiy radiatsiya yerda va koinotda uchraydi. Masalan, kosmik nurlar yoki yer osti radon gazidan. Sunniy radiatsiya esa yadroviy reaktorlar, yadroviy qurollar, tibbiyotda ishlatiladigan radiatsiya va boshqalardan kelib chiqadi. Radiatsiya esa o'zi inson salomatligiga juda ham katta xavfni ko'rsatadi va u nafaqat havoda, suvda va boshqa moddalarda ham bo'lishi mumkin va shuning uchun masalan radiatsiyaga radiatsiya bo'lib qolgan suvni ichib qo'ysangiz, u ham
sizni sog'lig'ingizga juda ham katta zarar ko'rsatadi. Nega bizga u xavfli? Chunki biz ham atomlardan tashkil topganmiz-ku va mana shu radiatsiya o'zi bu nurlanish hisoblanadi. Radiatsiya mana shu atomlarimizga, DNKmizga juda ham katta ta'sir ko'rsatadi va uni zanjirlarini buzadi. Natijada mana shu zanjirlar buzilgandan keyin hujayralar o'z-o'zini tiklash qobiliyatini ham yo'qotadi. Bu DNKdagi o'zgarishlar natijada saraton kasalligini kuchaytirib keladi yoki sababi bo'lib keladi va aytib qo'yishim kerak, mana shu radiatsiyaga chalingan odamlar keyin nasl o'tib ketishi mumkin bu kasalligi. Masalan, mana radiatsiya bo'lgan joylarni oldida yashaydigan aholi o'sha yerda yashavergani uchun ularning bolalari, ulardan tug'ilayotgan bolalari ham kasal bo'lib chiqadi. Va aytgancha DNK haqidagi videoyimizni ko'rmoqchi bo'lsangiz, ya'ni DNK qanaqa ishlaydi, keyin masalan, nega hozirgi maymunlar odamga aylanmayapti va o'zi nega hozirgi odamlar maymun emas, mana shu savollarga javob olmoqchi bo'lsangiz, mana bu videoyimizni bosing, tepada havola bor. Spoiler qilaman, odamlar bilan maymunlarning orasida qarindoshlik aloqasi yo'q. Darrov hozir janjal qilib tashlamanglar izohlarda. Shunaqa gaplar texnoshpazlar. Umid qilamanki, men sizlarga atom bombasi va atom energiyasi odamzod uchun qanchalik xavfli ekanligini tushuntirib bera oldim va o'zi atom energiyasi qanaqa ishlashini ham tushuntirib bera oldim. Agarda nimadir tushunarsiz bo'lgan bo'lsa, katta tavsiyam videoni boshdan bir marta ko'ringlar. Ana o'shanda tushunarliroq bo'ladi hammasi. Agarda lekin qo'shimcha savollaringiz paydo bo'lgan bo'lsa, videoni ostida albatta izoh qoldiringlar, savolingizni yozib ketinglar, biz unga javob bergani harakat qilamiz. Siz esa Texnoplov kanalida edingiz. Videoga like bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage. Спектакльчи должен дышать. Так, backstage. Вот она backstage. Фу. Сейчас я просто до хуна салон договорю, а потом снимем. И она в итоге вот так вот падает. Нажимается и там этот биролы, где ракеты запускаются типа из земли. 3, 4, начали. Нет, заново. Go. Давай. O'zi o'sha 1930-yilda juda ham muhim va ko'p fizik kashfiyotlar ro'y bergan. Va yadroviy zanjir ko'rinishida mana shu davom etib ketaveradi. Ya'ni boshqa ko'payib ketaveradi. Endi anaqa qiling. To'rtta barmoq. Doq keling. Barmoq, ikkita barmog'ingiz mana bu tomon ushlang deb, bu yoqqa torting. Yo'q, bosmang. Yo'q. Qiyin emas, kayf-ku. Mana shunaqa narsalar bilan ishlaysiz. Есть!